hörmətli faydalanıcılar, xoş dərsimiz davam edir. Demək, bu dərsimizdə sizlər bilən səs boyunca əməliyyat dərsimizi alıb baramız. Demək, sizlər bilən aldığınız dərslərimizdə BEM metodu orqali saytımızda yazıb olgan edik. Xoş, gəlin bunu live serverdə açıb olamız. Demək, bunu açıb olduk. Xoş, indi gəlin biz hazır özümüzgə kirəkli bir iki tane nastroykalarını sözləb olamız. Xoş. Maketimiz o'taman, demek ki mana maketim joylashgan. Xo'p, birinchi navbatda biz maketimizda qanday shirit turlardan foydalanganligini ko'rib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Demek bu yerda mana tanladim, 2 marta bosaman ustiga. Demek bu yerda molish bolt. Xo'p, bu yerdan tanlaymiz bolt ekan va buni tanlaymiz molish regular. Demek molish regular va boltni olar ekanmiz. Xo'p, bu yerdan bu ham regular ve mana bu yerda keling, mana bunu ham olib ko'ramiz. Bu yerda quick booking. Demek nonito va semi bold. Xo'p, bunu ham tanlaymiz. Bu ham semi bold. Demek nonito regular, extra bold. Demek semi bold, extra bold, regular ekan. Demek hammasini olamiz bu yerdan. Xo'p, keling, ana endi browserimizga o'tamiz. Bu yerdan Google Fonts'ga tashrif buyuramiz. Google Fonts'ga tashrif buyurib, bu yerga kiramiz birinchi navbatda. Xo'p. Demak, bu yerda birinchi qidiradiganimiz mulish. Mulishda faqat biz regular bilan bolt olishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu yerda mana regular plus xo'p. Bu yerda mana bularni o'chirib qo'yaylik. Bu oldingi olganimiz, oldingi darslarda olganimiz edi. Xo'p, demak, bu yerda regular do'stiga plus do'stiga bitta bosaman. Bosildi. Xo'p, va bu yerdan keyin 900 do'stiga bitta bosishim kerak bo'ladi. Xo'p. Bolt. Demak, mana bu yerda bolt 700 ekan, ustiga bitta bosaman. Bo'ldi. Xo'p, ana endi keyingi qiladigan ishimiz sizlar bilan nonitoni topishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu yerda nonito deb yozaman. Xo'p, va mana nonito chiqdi. Ustiga bosamiz. Demak, bunda biz regular 400 da olamiz. Xo'p, keyin extra bolt va semi bolt olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, bu yerdan demak, semi bolt va extra bolt. Demak, mana extra boltimiz 800 ekan, buni ham olamiz. Demak, mana qabul qilib oldik. Xo'p. Ana endi sizlar bilan bu yerdan linkimizni olamiz. Ana endi mana bu ikkinchidan boshlangan linkimizni olib ulab qo'ysak, ikkinchidan emas, mana bu yerda. Uchinchida linkda shuni olaman, kopirovat qilib olaman. Kopirovat qildim. Xo'p, va buni Visual Studio Code ga o'tamiz. Va biz mana bu yerda title dan keyin ulab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana tashlab oldik. Xo'p, demak, mana sizlar bilan birinchi navbatda biz o'zimizga kerakli ishni qildik. Ya'ni ikkita shrift turini, font turini ham bitta link ostida ulab, HTMLimizga ulab qo'ydik. Xo'p, ayni keling, mana shu qilgan ishimizni biz commit qilib qo'yamiz. Qilgan buni bir marta saqlant qilaman. Saqlant qilganimdan so'ng mana bu yerda bir chiqdi, mana buni ustiga bosamiz. Xo'p, ana endi bu yerdan plusni bosib qo'yaman. Demak, uni commit qilib qo'yamiz. Shunchaki create. Xo'p, nima deb yozsak bo'ladi bu yerda? Edit Google Fonts. Xo'p, Google Fonts. Shunchaki bu yerda o'sha shrift turlarini yozib qo'ysak bo'ladi. Mana yozdim. Xo'p, commit qilib qo'yaman. Demak, commit bo'ldi. Demak, hozir push qilib turmaymiz. Qilgan ishlarimiz barchasini bittada qilib push qilsak bo'ladi oxirida. Xo'p, ana endi keling, biz stil berishni boshlaymiz. Buning uchun birinchi navbatda bitta SAS degan bitta papka ochib olaman. SAS. Xo'p, ochdim va mana bu SAS papkamning ichida endi bitta style SAS degan bitta yangi fayl ochamiz. Xo'p, style SAS. Mana ochib oldim. Xo'p. Ana endi sizlar bilan hozir biz maketimizga o'taylik. Demak, qarab turing, maketimizni mana shu ikkala header qismi deb oladigan, header top va header menu qismi deb oladigan bo'lsak, bularni har bittasini qismlarga ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Eslaringizda bo'lsa, biz CSS faylimizda, ya'ni boshlanishida yulduzcha, margin 0, box sizing border box deb berardik va qo'shimcha tariqasida yana uni
font family'sini berib ketardik. Background color yoki font family'sini o'shanda berib ketar edik. Xo'p, endi bunda nima qilamiz, qarang. Biz boshlang'ich ko'rinishdagi sozlamalarni sozlab olishimiz uchun, ya'ni faqat o'sha sas papkasining ichida faqat o'sha sozlamalardan tashqari boshqa hech narsa bo'lmaydi. Buning uchun biz bitta yangi sas ochib olamiz va uning nomini biz shunchaki settings deb nomlab qo'yamiz. settings.sas. Xo'p, ana endi bunda nima qilamiz? Bunda qiladigan ishimiz nima bo'ladi? Bunda qiladigan ishimiz biz shunchaki yulduzcha yozamiz va pastdan, demak, bu yerda box sizing border box yozib qo'yamiz. Xo'p, va keyin bizda body bor, bodyga font family ismini berib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, font family'ni mana bu yerdan olib tashlab qo'yishimiz kerak bo'ladi mana. Font family mana buni kopirovat qilib olaman. Xo'p, kopirovat qilib oldim va uni mana Visual Studio Code'ga tashlayman. Demak, mana xo'p, bu yerda bularni o'chirib qo'yamiz. Xo'p. Mana demak, bizlarda birinchi nimamizni qilib oldik, ya'ni settingimiz, ya'ni boshlang'ich qismdagi nastroykalarni sozlab oldik. Xo'p, ana endi keling, buni bir marta saqlayin qilib qo'yaman. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz, bizlar mana shu settingsni biz bunga import qilishimiz kerak. Ya'ni buni o'zini hozir biz sasni ishlatgan vaqtimiz to'g'ridan-to'g'ri stylga o'girib berish kerak. Shuning uchun birinchi navbatda buni men mana settingsni bunga import qilib olishim kerak bo'ladi. Import qilishim uchun shunchaki bu yerga import deb yozaman. Xo'p, import va shunchaki mana nomini yozib qo'ysam yetarli bizga. Settings. Bo'ldi. Xo'p, ana endi keling, buni bir marta hozir saqlayin qilib ko'ramiz sizlar bilan. Mana bu yerda kommentariyada yozib o'tay. Bu setting sozlamalari. Xo'p, saqlayin qildim. Va bu yerdan keling, endi sasni ishlatamiz. Demak, mana bizda hozir CSS degan papka hosil bo'ldi va bu yerda style CSS ichiga kiradigan bo'lsak, mana bizlarda boshlang'ich nastroykalarimiz mana bu yerda sozlandi. Demak, biz hozir nima qildik? Kerakli boshlang'ich nastroykalarda bu yerda o'zida alohida sas faylda yozib oldik va uni keyin biz style CSS ga import qildik mana va keyin sasni ishlatdik va bizlarga kodimizni CSS ga o'girib berdi. Xo'p, demak bu tushunarli. Endi keling, yana bitta bu yerda sas faylini ochib qo'yamiz. Bu shunchaki o'sha bizlarga kerakli o'lchamlarni kiritish uchun hozircha ochib qo'yamiz. Keyin bundan ham foydalanamiz vaqti kelsa. Xo'p, sas mana ochib oldik. Endi buni ham import qilib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, hammasini import qilishimiz shart bo'ladi. Demak, variables sozlamalar. Xo'p, demak, buni ham import qilib qo'yamiz. Import. Demak, variables. Xo'p, bitta s bo'ladi. Xo'p, mana yozib oldik. Xo'p, ana endi qarang, biz hozir sozlamalarni sozladik. Endi sizlar bilan keyin qiladigan ishimiz, xo'p, bu yerda endi headerimizga biz stil berishni boshlashimiz uchun headerni o'ziga alohida bitta sas fayl ochamiz. Ya'ni headerga tegishli bo'lgan barcha stillar o'shani ichida joylashgan bo'ladi. Buning uchun biz sas papkasini ichida bitta yangi folder ochamiz, ya'ni papka ochamiz va buni aytaylik blocks deb nomlaymiz. Blocks deb nomlaymiz va blocksni ichida biz header degan sas faylini ochamiz. Header sas. Mana ochdim. Xo'p, ana endi bunga aytaylik, misol uchun nima deb yozishimiz mumkin? Body. Xo'p, body emas, header deb yozaylik. Keling, mana bunaqa qilamiz hozir. Header. Bu tushunarli bo'lishi uchun yozyapman hozir. Buni o'chirib tashlaymiz keyin. Border, header, background color. Xo'p, background color. Demak, bizlarda rangi red bo'lib tursin. Xo'p, saqlayin qildim. Endi buni men mana bu style sasga import qilib olishim kerak. Buning uchun, xo'p, bu yerda header import deb yozib qo'yaman. Demak, buni ham import qilib olishimiz uchun import. Xo'p, buning uchun keyin biz blocks ichidagi
header'ni import qilib olishimiz kerak bo'ladi. Bir marta saqlayin qilaman. Xo'p, demak, bu yerdagi style css faylimizga o'tamiz. Demak, mana bizlarda header faylimiz bu yerga keldi. Xo'p, sizlar bilan bitta narsani tashlab ketdik. Keyin bu yerda index.html ga biz css to'lab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, link bu yerda css papkasining ichidagi style css mana ulab qo'ydim. Xo'p, demak, mana hozir biz sizlar bilan dastlabki strukturamizni qilib oldik, ya'ni fayllarni taqsimlab oldik. Barchasi yaxshi bo'ldi. Xo'p, ana endi keling, mana shu qilgan ishlarimizni ham sizlar bilan saqlanib qilib olamiz. Xo'p, hozir mana bu narsani o'chirib tashlaymiz. Bizaga shart emas bu. Xo'p, demak, saqlanib qilib qo'yamiz. Buni ham saqlanib qilib qo'yamiz va bu yerda buni ham saqlanib qilib qo'yamiz. Saqlanib qilib qo'ydim. Xo'p, ana endi bu yerdan source control ga o'taman va bu yerdan barchasini bittada qo'shib olaman. Stage all changes ni bosdim va endi keling, bu yerga comment yozishimiz kerak bo'ladi. Comment qilishimiz uchun create. Xo'p, create misol uchun file structure. Xo'p, hozir bu yerda xato yozdim. File structure of style deb yozsam bo'ladi. Styles. Xo'p, endi buni comment qilib qo'yaman. Mana sizlar bilan dastlabki ikkita commentimizni bajarib oldik. Xo'p, demak, siz ham mana shu ketma-ketlikda qilasiz, ikkita comment qilasiz. Xo'p, biz keyingi videoda sizlar bilan mana shu style berishimizda davom etamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha. Xo'p, darsimiz davom etadi. Demak, ushbu darsimizda yana sizlar bilan SAS'da ishlashda davom etamiz. Xo'p. Ana endi sizlar bilan biz konteynerimizga birinchi navbatda qolipimizni yasab olishimiz kerak bo'ladi, ya'ni dastlabki stillarni. Demak, sizlar bilan oldin ko'rgan edik, adashmasam hozir buni tanlab, xo'p, buni tanlaymiz. Demak, 1110 piksel, demak, konteynerimizni max vizi 1110 pikselga teng ekan. Demak, biz header'ga o'tamiz. Endi bu header'ga emas, bu konteynerga beryapmiz. Qarang, bu dastlabki qolib bo'lgani uchun buni settingsga berib ketamiz, ya'ni bu o'zgarmas bo'lib turadi har doim shuni ichida. Xo'p, demak, konteynerni ichida biz max viz, xo'p, max vizga 1110 piksel berib qo'yamiz. Xo'p, va keyin mergingga auto berib qo'yamiz, bu avtomatik centerga joylashish uchun. Xo'p, keling, mana shu konteynerimizni biz ko'rishimiz uchun shunchaki atrofiga border berib qo'yamiz. Border 1 piksel solid red. Xo'p, saqlanib qilaman. Xo'p, ana endi natijamizni brauzerda ko'ramiz. Demak, mana ko'rib turibsiz, centerga joylashdi, lekin mana yuqoridan bizlarda bir qanchadir qo'shimcha qolyapti. Buning uchun sizlar bilan biz normalize css to'lab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Normalize css ga tashrif buyuramiz. Xo'p, va bu yerdan demak, bu yerdan buni sketchat qilib olishimiz kerak bo'ladi. Save as qilamiz va bu yerdan kursni ichiga kiraman. Bu yerdan hotel booking va sasni ichiga kiramanda bu yerdan uni nomini. Xo'p, endi qarang, biz buni hozir sasga o'girib qo'yishimiz kerak. Shunchaki bunga SSS deb yozib qo'yaman, ya'ni bu sas kod bo'lmaganligi uchun SSS deb yozib qo'yaman. Mana shunaqa ko'rinishda va saqlanib qilaman. Xo'p, ana endi keling, VS kodimizga o'tamiz. Demak, mana normalize SSS bo'lib qoldi. Xo'p, demak, biz keyingi qiladigan ishimiz bu yerda normalizedni bu yoqqa import qilib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, header'dan yuqorida, ya'ni settingsdan keyin. Demak, bu yerda import normalize. Xo'p, demak, bu yerda import, xo'p, import. Demak, uning nomini yozib qo'yaman, normalize. Bo'ldi. Xo'p, ana endi buni bir marta saqlanib qiladigan bo'lsam, xo'p, keling, natijani brauzerda ko'ramiz. Demak, mana bizlarda ortiqcha joylarimiz endi yo'qoldi. Xo'p, yaxshi. Keling, ana endi biz shu qilgan ishimizni comment qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Demak, source control ga o'taman. Demak, biz hozir nimani o'zgartirdik? Bu yerdan biz o'zgartirgan narsamiz shunchaki style sasni
plus qilaman. Bu yerda hammasini plus qilishimiz shart emas. Chunki biz hozir nima o'zgartirish kiritgan bo'lsak, o'shani qilishimiz kerak. Bu yerdan stylizatsiyani o'zgartirdim va bu yerdan keyin normalize css ni qo'shdim. Mana shu normalize css ustiga plus bosaman. Plus bosdim. Xo'p, keling endi bu yerda comment yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shunchaki create edit normalize css. Normalize SCSS SCSS. Xo'p, comment qilib qo'yamiz. Demak, mana comment bo'ldi. Qolgan turgani ma'qul bizda hozir. Xo'p, ana endi biz sizlar bilan headerimizga dastlabki stillarni berishni boshlaymiz. Xo'p, keling, bu yerda maketimizga o'tamiz. Birinchi navbatda, xo'p, hozir yuqoriga chiqib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, yuqoriga chiqamiz. Yuqoriga chiqamiz. Xo'p, demak, mana bu qismini mishkani chap tugmasini 2 marta bosadigan bo'lsak, mana bizlarda demak backgroundi oq, ya'ni FFF deb turibdi. Demak, biz hozir headerga mana shuni berib qo'yamiz. Demak, birinchi navbatda bu yerga yozamiz header. Xo'p, header klassini yozdim. Ana endi unga background color beraman. Background color FFF. Xo'p, mana yozdim. Xo'p, saqlayin qilib buni ko'rishimiz ham mumkin browserda. O'zi oq bo'lib turgani uchun bizda shu ko'rinishda turibdi. Xo'p, ana endi keyingi qiladigan ishimiz bu yerda container hozircha ketdi. Bizda keyingi qiladigan ishimiz header top. Header top. Xo'p, demak header topda yozishimiz uchun biz sizlar bilan o'tgan darsda aytdik ampersand, ya'ni dastlabki mana bu boshlang'ich klass nomi bilan bir xil bo'lgani uchun ampersandni ishlatamiz va undan keyin shunchaki topni ishlatsak bo'lar edi. Xo'p, header top. Demak, hozir bu yerda xato ketdi. Xo'p. Keling, ana endi hozir bu yerda 3ta elementimiz vertikal tarzda turibdi. Buni gorizontal tarzda qilishimiz uchun biz display flex beramiz. Display flex. Saqlayin qilamiz. Xo'p, browserga o'tib ko'ramiz. Mana o'tdi. Xo'p, endi keyingi qiladigan ishimiz align items beramiz. Xo'p, align. Xo'p, align items. Items center. Saqlanib. Xo'p, mana bir tekstga keldi va keyingi qiladigan ishimiz biz justify content. Justify content demak space sizlar bilan between ni ko'rgandik. Space between beramiz. Saqlanib. Demak, mana joylashdi bizda. Xo'p. Ana endi keyingi qiladigan ishimiz, xo'p, maketimizga o'tamiz. Hozir bu yerda mana bu inputimizda talayman va yuqoridan qancha joy tashlanganligini ko'ramiz va pastdan. Demak, ko'rib turibmiz 40 piksel va 40 piksel. Demak, padding top va padding bottom beramiz endi bunga. Padding. Xo'p, padding top 40 piksel va padding bottom 40 piksel. Saqlayin qilamiz. Natijamizni brauzerda ko'ramiz. Demak, mana bizlarda o'xshadi. Xo'p, ana endi sizlar bilan keyingi qiladigan ishimiz biz searchga berishimiz kerak bo'ladi, ya'ni bu yerda. Xo'p, mana bu formamizni mana dizayndagi shakliga ko'rinishga keltiramiz endi. Xo'p, buning uchun nima qilamiz? Demak, search klassiga biz style berishni boshlaymiz. Demak, headersga o'taman. Xo'p. Demak, biz hozir bu yerda buni ichidagi nimaga beramizda, to'g'rimi? Xo'p. Demak, bu yerda search, demak, bir tekst bo'lish uchun display flex saqlayin qilaman. Ko'ramiz. Mana bir qatorga mos tushdi. Xo'p, ana endi keyingi beradigan narsamiz biz bunga misol uchun nima qilsak bo'lar ekan. Xo'p, bitta hozir maketimizga o'tamiz. Demak, buni uzunligini ko'rib olishimiz kerak bu yerda. 350 pikselga 40 piksel bo'lib turibdi. Demak, birinchi navbatda bu yerga height'ni yozib kelsak bo'ladi. Xo'p, bu yerda shunchaki qarang, hozir bizlarda inputdan keyin button turibdi. Demak, bizlarda umumiy klass shu bo'lganligi uchun buni
Mana bu buttonni joylashtirishimizda, mana bu dizayndagi buttonni joylashtirishimizda biz albatta position bilan qilamiz. Demak, bu yerda bizlarda umumiy katta klassimiz search bo'lib turibdi. Demak, mana shunga position berishimiz kerak bo'ladi va mana buttonga esa position absolute berishimiz kerak bo'ladi. Demak, bunga hozir position relative berib ketaman. Xo'p, keyin overflow hidden hidden berib ketsagan bo'ladi. Moslashtirish uchun. Xo'p, hidden. Va keyingi qiladigan ishimiz, demak, biz shunchaki height'ni ko'rdik. Height 40 piksel edi. Height 40 piksel. Xo'p, ana endi bu yerda uni border radiusini ko'rib olishimiz kerak. Demak, border radius mana bu yerda chiqadi mana. Demak, 6 piksel ekan. Xo'p, border radius. Border radius 6 piksel. Xo'p, ana endi saqlanib qilamiz qilgan ishimizni. Natijani ko'ramiz. Demak, mana bizlarda 6 piksel bu yerdan joy tashlandi. Xo'p, ana endi sizlar bilan keyingi nima stil berishimiz search input ga beramiz. Ya'ni bizlarda search tarkibida kiruvchi. Xo'p, mana bu yerda search input o'ziga beramiz. Buning uchun xo'p, header sasga o'taman. Xo'p, demak, bu yerda search demak input search input. Xo'p, demak uni vizini ko'rgandik. Viz 350 piksel edi. Xo'p, viz 350 piksel. Saqlan qilamiz. Mana kattalashdi. Xo'p, keling uni height'ini endi mana bu yerda 40 piksel berib qo'yganimiz uchun buni shunchaki 100% ga tenglashtirib qo'yamiz. 100%. Xo'p. Mana bizlar yozib oldik. Xo'p, bir marta saqlan qilib ko'ramiz endi natijamizni. Chiroyli ko'rinishga keldi. Xo'p, endi maketimizga o'tamiz va mana bu yerdan xo'p, hozir kattalashtiramiz. Search location'imiz mana bu yerdan qancha masofada turganini ko'rib olishimiz kerak. Demak, 23 piksel ekan. Demak, bunga shunchaki biz padding left bersak yetadi. Xo'p, padding left. Padding left. Xo'p, padding left 23 piksel. Saqlan qilaman. Ko'ramiz. Demak, mana chap tarafdan 23 piksel joy tashladi. Endi maketimizga o'tamiz. Xo'p, mana shu teksturni biz stillarni ko'rishimiz kerak. Buning uchun mana inspect tugmasiga bitta bosaman. Xo'p, mana bizlarda bu yerda stil turlarini chiqarib berdi. Demak, biz bu yerdan shunchaki mana bularni olamiz hammasini. Mana shularni olaman. Xo'p, copyright qilib oldim. Endi shuni biz mana bu yerga tashlashimiz kerak bo'ladi. Demak, mana bu narsalarni o'chirib tashlaymiz, bizga shart emas. Xo'p. Demak, bularni ham hozir to'g'lab chiqamiz. Mana to'g'lab chiqdik. Xo'p, mana bu nuqta virgullar ham shart emas, sasda kerak emas. Xo'p, saqlanib qilamiz. Ko'ramiz. Demak, mana hozir yaxshi ko'rinishga keldi. Xo'p, ana endi keyingi qarang, hozir bu yerda border ko'rinib turibdi. Border ko'rinmaslik uchun border none qilib qo'yaylik. Bizlarga chiroyli ko'rinishga keladi shunda border none. Mana. Xo'p, demak, chiroyli ko'rinishga keldi. Xo'p, ana endi keyingi qiladigan ishimiz sizlar bilan biz bu yerda search button. Search buttonga nima qilsak bo'ladi? Buning uchun pastdan yozamiz. Demak, search button. Hozir qarang, mana bu yerda biz buni o'rniga ampersand o'zini qo'yib kelsak ham bo'lar edi. Chunki mana search yuqorida kelgan. Xo'p, pastda ham xuddi shunaqa qilamiz endi. Ampersand shunchaki button. Xo'p. Va endi bu yerga biz boshida aytib o'tdik, bunga position absolute beramiz endi buni joylashtirishimiz uchun position absolute. Position absolute berdik. Xo'p, endi saqlan qilaman, bir marta ko'ramiz. Demak, mana nimasida joylashib qoldi. Xo'p. Hozir demak, yaxshi, to'g'ri ketyapmiz. Xo'p, demak, keling, mana bu hozir bizlarda rangi ko'rinmayapti. Mana bu orqadagi rangni ajratib olaylik. Demak, mana bizlarda background mana shu rangga teng ekan. Demak, ushbu rang yana qayerdadir ishlatilinadimi? Shu sahifamizda shuni ko'rib olishimiz kerak hozir. Xo'p. Yana qayerdadir ishlatilinsa, demak, mana bu yerda ishlatilinar ekan. Xo'p. Xo'p, keling, mana shu kodimizni o'zini olaman bu yerda. Demak, belgiladim, mana shuni o'zini oldim.
Xo'p, mana shuni o'zini oldim. Olganimdan so'ng kapirovat qilib oldim. Xo'p, ana endi qarang, biz variables da mana bu yerda ishlatamiz endi. Xo'p, sizlarga aytib o'tgandim variables da. Xo'p, biz shunchaki mana bu nimamizga yozib ketamiz. Aytaylik secondary deb yozib qo'yamiz. Secondary deb xo'p, demak bizga mana bu kodimizni o'zini tashlab olamiz bo'ldi. Rangimizni mana background o'chirib qo'yamiz. Hozir nima qilganimni tushuntirib beraman. Xo'p, demakki mana sizlar bilan nazariy qismimizda o'tganda ko'rgan edik bu nima qilayotganimizni. Xo'p, endi biz hozir mana header size ga o'taman va header size ga o'tdim. Bizlarda demak mana bunga background color berishim kerak bo'ladi. Mana bu yerda background color beraman. Xo'p, background color. Background color. Xo'p, color. Bunga shunchaki endi rangni bermaymanda, shunchaki secondary deb yozib qo'yaman. Xo'p, ana endi saqlanib qiladigan bo'lsam, keling ko'ramiz natijani. Mana endi bizlarga yaxshiroq ko'rinadi. Xo'p, kattalashtirishim ham mumkin. Mana demak, bizlarda hozir mana buni biz bu tarafga keltirishimiz kerak. Buning uchun biz top bilan rightga 0 berishimiz kerak bo'ladi positionni orqasidan. Demak, buyerga topga 0 beramiz. Xo'p, nuqta vergul shart emas va rightga ham 0 beramiz. Saqlanib. Xo'p, demak, mana bu tarafga keldi. Endi bunga ozgina stil berishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun hozir bu yerda border border bo'lib turibdi. Bu borderni o'chirib tashlashimiz kerak bo'ladi. Demak, o'chirib tashlashimiz uchun border none qilib qo'yamiz. Border none. Xo'p, saqlanib. Demak, mana o'zgardi. Xo'p, ana endi keling, buni hozir maketimizga o'tib, mana bu necha pikselligini ko'ramiz sizlar bilan visini. Xo'p, demak, bu yerda buni tanlayman o'zini. Demak, bizlarda 65 piksel va height'i 40 piksel ekan. Demak, bunga vis beramiz. Vis 65 piksel. 65 piksel. Xo'p, ana endi bunga height'ga ham 100% berib qo'ysam bo'ladi. Sababi biz mana bu yuqorida bunga 40 piksel berganmiz va mana bu yerda ham height'ini 100% ga tenglashtirib qo'ygan edik. Demak, saqlanib qilaman. Endi ko'ramiz. Demak, mana xo'p, keling endi rangini o'zgartiraylik. Demak, bu yerda mana rangni tanladim. Xo'p, hozir mana shu rang bizni sahifamizda adashmasam yana bir qancha qismida mana takrorlanadi. Demak, buni ham biz o'zini kopirovat qilib olib, buni ham variables ga o'tkazib qo'yamiz. Xo'p, hozir. Demak, variables ga o'taman. Demak, buni nomini primary deb yozib qo'yaman misol uchun. Primary. Saqlanib qilib qo'yamiz. Xo'p, ana endi header ga o'tamanda, bu yerga unga background color beraman. Background color. Demak, background color ga men shunchaki primary deb yozib qo'ysam bo'ldi. Saqlanib qilamiz. Mana o'xshadi. Xo'p, ana endi bitta narsa bor, biz bu yerga avtomatik ko'rinishda yozib ketishimiz mumkin. Xo'p, mana yozib ketamiz, yozib ketamiz. Lekin mana bu tarafga ham o'tib ketib yotibdi, mana ko'rib turibsiz. Buni yo'qotishimiz kerak bo'ladi. Yo'qotishimiz uchun keling buni xo'p, hozir buni inspektdan qarab ko'ramiz. Inspektdan qarab ko'rishimiz uchun xo'p. Demak, biz hozir bu yerdan header topga ichiga kiramiz. Xo'p, header topni ichiga kirib, bu yerdan formni ichidan. Demak, biz padding right berishimiz kerak bo'ladi. Unga xo'p, aytaylik padding right 65 piksel beradigan bo'lsam, xo'p. Keling, mana shuni o'zim belgilaylik. 65 emas, shuni 75 qiladigan bo'lsak, 75 qilaman. Demak, bu yerda yozib ko'raylik-chi endi. Xo'p, boshqa narsani bosib qo'yayapman. Shunga bunaqa holat tushsa keldi, xo'p. Yozib ketaveramiz padding. Mana ana endi ko'rib turibsiz, bu tarafga o'tib ketmayapti. Bizlarga qulay holatga keldi, demak. Buni yopamiz. Demak, biz input search xo'p, mana bu yerga padding right berishimiz kerak ekan. Padding right. Aytaylik 75 piksel. Xo'p, saqlanib qilib qo'yaman. Demak, mana o'xshadi. Xo'p, demak, mana ushbu videoda sizlar bilan nimani qilib ko'rdik? Mana search nomimizni qilib ko'rdik va kerakli bir qancha nastroykalarni so'zlab oldik. Xo'p, keling bu yerda oxirgi qiladigan ishimiz sizlar bilan settingsdagi mana bu borderni o'chirib qo'yamiz. Bizlarga bu shart emas endi. Xo'p, saqlanib qilib qo'yaman. Xo'p, demak, mana
Chiroyli ko'rinishga keldi. Xo'p, keyingi videoda sizlar bilan mana shu darsimizni davom ettiramiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha. Xo'p, darslarimiz davom etadi. Demak, shu videoda sizlar bilan mana bu userimizni bir nechta sirlarini to'g'rilab chiqamiz. Xo'p, keling maketimizga o'tamiz. Birinchi navbatda xo'p, demak, bu yerda rasmni tanladim. Rasmni o'zini tanladim. Xo'p, keling birinchi hozir biz HTML faylimizga o'tamiz va bu yerda biz user deb nomlagan edik. Xo'p, endi headerga o'taman va pastga tushaman bu yerdan. Xo'p, shunchaki demak, bu yerda user. Aha, to'g'ri yozdim. Xo'p. Demak, bu yerda bitta tabni bosib olar ekanman, user. Xo'p, userga endi misol uchun birinchi navbatda keling biz display flex va align items beramiz, ya'ni horizontal ravishda tekislansin. Xo'p, display flex va align items. Xo'p, align items center. Saqlayn qilaman. Ko'ramiz. Mana o'rtaga keldi. Xo'p, endi mana bu tag chizig'ini yo'qotishimiz uchun qarang, bizda hozir userimizni o'zi enterda tag ichida joylashganligi uchun biz mana shu userni o'ziga text decoration nom berishimiz kerak bo'ladi. Demak, biz shunchaki bu yerga text decoration nom qilib qo'yamiz. Saqlanib ko'ramiz. Demak, mana yo'qoldi. Xo'p, ana endi biz sizlar bilan bu yerda endi rasmimizga stil beramiz. Demak, rasmimizni biz xo'p, hozir mana buni to'g'lab qo'yaylik, katta harf bilan yozib qo'yaylik. Xo'p. User avatar. Demak, biz headerimizga o'tamiz. Xo'p, headerimizga emas, header sasga o'tamiz. Va bu yerda ana endi sizlar bilan o'sha ampersand va bizlarda bu yerda avatar, ya'ni user avatar bo'ladi. Shunda user avatarga beramiz. Xo'p, keling maketimizga o'tib rasmni nastroykalarini ko'ramiz. Demak, 40 pikselga 40 piksel ekan. Xo'p, demak, buni beramiz. Demak, width 40 piksel va height 40 piksel. Xo'p, pastga tushirib olamiz. Height 40 piksel. 40 piksel. Xo'p, saqlayn qilaman. Endi natijani ko'ramiz. Demak, bu yerda hozir rasmimizda kachisasi buzilib ketmasligi uchun, ya'ni proporsiya saqlangan holatda turishi uchun biz shunchaki bunga object fit cover berib qo'yamiz. Cover. Saqlanib. Mana yaxshi bo'ldi. Xo'p, ana endi biz mana bu ismiga berishimiz kerak bo'ladi. Demak, ismini bu yerda username deb yozgan edik, adashmasam. Xo'p, username mana. Xo'p, demak, mana pastdan davom etamiz. Xo'p, ampersand, demak name. Xo'p, bizlarda bu yerda maketga o'tamiz va bu yerda mana tekst o'zini belgilab oldim va mana bu yerda bizlarda rangini olamiz. Xo'p, qarang. Mana bu yerda color bor ekan. Xo'p, hozir birinchi navbatda buni olib olay. Mana bu keling, mana font size'ni olay. Yaxshi, bu yerdan font size bilan line height olaman. Copyright qilib oldim. Xo'p, va buni bir VS Code'ga tashladim. Xo'p, nuqta vergullar bizga shart emas. Buni o'chiraman. Xo'p. Demak, piksel bo'ladi. Xo'p, buni ham to'g'lab olamiz. Saqlanib qilaman. Xo'p, ko'ramiz endi brauzerda. Mana o'zgardi. Xo'p, rangi o'zgarmadi faqat. Qarang, demak, biz yuqorida ham adashmasam color mana 333 ya'ni rangini berib chiqqandik. Buni variablesga o'zgartirib qo'yamiz. Misol uchun bunga text color deb yozib qo'yamiz. Shunchaki text color. Shunchaki bunga 333 6 ta bo'ladi jan raqam. Xo'p, saqlanib qilib qo'yaman va bu yerdan keyin mana buni o'rniga shunchaki text color deb yozib qo'yaman. Text color. Text color. Va bu yerdan keyin mana shuni o'zini kopirovat qilamizda. Bu ham text color'ga teng bo'ladi. Saqlanib qilamiz endi. Xo'p, ko'ramiz. Demak, mana rangi o'zgardi. Xo'p, endi maketimizga o'tamiz. Demak, mana bu maketimiz bu rasmdan qancha masofada uzoqlikda joylashganini ko'rib olishimiz kerak. Demak, bizlarda sizlarga ko'rinayotgan bo'lishi kerak 18 pikselni tashkil etmoqda. Demak, margin left. Demak, margin left. Margin left. Xo'p, 18 piksel. Saqlanib qilaman. Ko'ramiz. Demak, mana o'zgardi bizda. Xo'p, mana o'zgartirib oldik. Demak, biz o'sha header top qismimizni qilib oldik hozir sizlar bilan. Keling endi yana bitta narsani sizlar bilan ko'rib o'tishimiz kerak. Mana bu inputimiz, xo'p, hozir keltirib zetni bosaman, o'zgartirib yubordim. Xo'p.
Header mana bu inputimiz, demek ki logotipimizden qancha masofada joylashgan, ya'ni 108 pikselde joylashgan ekan. Demek biz hazır nima qilamiz? Bunu to'g'lab olishimiz uchun birinchi navbatda index HTMLimizga o'tamiz. Mana bu yerda xo'p bizlarda search degan joyga aytaylik header search deb berib ketamiz. Ya'ni mana shuni header'ni tarkibida yozib ketamiz buni hozir. Mana buni saqlanib qilaman. Xo'p, va bu yerdan header asosiga o'tib, mana endi qarang, bizda demak mana bu yerda bu header top bo'lgandan keyin mana buni pastidan yozaman. Xo'p, ampersand. Xo'p, mana bu yerdan ampersand search bunga shunchaki xo'p merge right ga auto berib qo'yamiz. Merge right auto bo'ladi. Margin right auto ve margin left ga 108 piksel berib qo'yamiz. Margin left 108 piksel. Xo'p, saqlanib qilamiz. Endi ko'ramiz natijani. Demak, mana bizlarda yaqinlashdi. Ko'rib turayotgan bo'lsangiz, hammasi joyida. Xo'p, demak, mana biz sizlar bilan header top qismini qilib oldik. Hammasi o'xshadi. Xo'p, ana endi sizlar bilan keyingi qiladigan narsamiz, biz xo'p, bu yerda bularni o'zgartirib chiqdik, hammasini saqlanib qilib oldik. Xo'p, ana endi qiladigan ishimiz, biz commit qilamiz. Xo'p, demak, source controlga o'tamiz va bu yerdan plusni bosamiz. Changes da to'g'risidagini bosadigan bo'lsak, hammasini qo'shib oladi va bu yerda commit yozishimiz kerak bo'ladi. Endi misol uchun commitga misol uchun shunchaki create xo'p, styles for header deb yozsak bo'ladi. Inglizcha yozganimiz ma'qulroq, o'zbekcha yozsangiz ham bo'ladi. Endi inglizcha yozsangiz hammaga tushunarliroq bo'ladi. Xo'p, styles for header deb yozib, buni comment qilamiz. Xo'p, mana comment qildik. Xo'p, ana endi mana shu yozgan kodlarimizni biz GitHub'ga push qilamiz. Ya'ni jami 4 ta comment bo'ldi bizda. Mana shu push qiladigan bo'lsak, bizlarga GitHub'ga ketadi avtomatik tarzda. Ozgina kutib turamiz, mana GitHub'ga ketdi. Xo'p, ana endi keling, biz sizlar bilan GitHub'ga kiramiz. Demak, ko'ramiz o'sha nima qilganmiz GitHub'ga. Kirdim. Xo'p, demak, bu yerdan bizlarda hotel booking. Hotel booking ga kiraman. Xo'p, hotel booking da mana bizlarda hozir commit qilganimiz create styles for header. Demak, mana sas fayl papkasini ichiga kirib ko'rishimiz mumkin. Bu yerda mana blocks, normalize css. Demak, bu blocks ichida mana header sasini ichiga kirib ko'rishimiz ham mumkin. Mana yozgan kodlarimiz barchasi shu yerda joylashgan. Xo'p, demak, sizlarga bu tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Mana shu ya'ni bem metodini va sasni mana shunda ishlatib, o'zingiz amaliyotda ko'proq mashq qilib ko'rasiz. Shunda sizlarda ham mana shu quyida ko'rinishdagi hosil bo'lishi kerak. Xo'p, demak, ushbu darslarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha.